Assalomu alaykum. Лобовой бронеплёнка larimiz, тонировка, kuzov бронеплёнка larimiz katta partiyada yetib keldi. Qisqacha обзор qilib beramiz, narx-navolarni ham sizlarga aytib ketaman. Лобовой брон 122 ga 15 metr bo'ladi, narxi 950 dollar оптом narxida qilib beramiz. Sababi моментальное восстановление керамический покрытие ga ega, fen ishlatilmaydi, как бронеплёнка kuzov qanaqa yopishtirgan bo'lsangiz, xuddi shunaqa yopishtirasizlar, ishlash oson. Bitta avtomobilga 155, 160 ketadi, shuni 100 dollar qilib beramiz. Shahar bo'yicha доставка, O'zbekiston bo'yicha доставка miz mavjud. Тонировка 1,5 ga 30 metr bo'ladi, narxi 250 dollar оптом narxida bo'ladi. 50 talik, 100 talik, 70 talik солнцезащита ham mavjud. Qorasi ham, oqi ham солнцезащита larimiz bor. Ekranda ko'ryapsizlar, xarakteristikasini hammasini qo'yib boryapmiz. Sifati juda ham zo'r, 10 yil garantiya beriladi. Kuzov бронеплёнка 190 210 mikronlari mavjud. Sifati juda ham zo'r. Bu ham моментальный восстановление керамический покрытие ga ega va eng muhimi, bu любой avtomobilga tushadi. Qora, oq, sariq farqi yo'q. Narxi 210 ni ham, 190 ni ham 500 dollar оптом narxida qilib beramiz. Yoz juda ham issiq, 40 gradus issiq bo'lganligi sababli солнцезащита ga juda ham ko'p odamlar so'rayapti. Qorasini ham, oqini ham hozir sizlarga xarakteristikasini ko'rsataman. Ko'ringlar va baho beringlar. Do'stlar, metr rulon donaga ham bemalol aloqaga chiqasizlar. Kompaniya garantiya beradi. Qanaqadir muammo chiqsa, kompaniya tomonidan bartaraf qilinadi. Лобовой бронеплёнка ning konkurenti yo'q, sifati juda ham zo'r. Xullas, ishlatasizlar, maza qilasizlar va narx ancha arzon bozornikidan. Aloqaga chiqinglar, hammani kutib qolamiz.